Кожаный original variantdagi sifatlarni hammasi 50 ming so'mdan kelib xarid etishlari mumkin. Xohlasalar 30 ming so'mdan brasletlarini beramiz. Xohlasalar seti bilan 80 ming so'mdan olsalar bo'ladi. Oynamı 5 qator komplekt, 5 qator teyində hər xilları var, vibrları 60 mingdən başlanadı, 150 ming so'madan davom etadi. Ululu, kichili, firmasından qarab kumush rangli ham naborlarimiz dim ko'p. Umidaxondan geldik desalar bo'ldi. Hammaga zo'r skidka narxlarda taxlab beraveramiz. Assalomu alaykum, hurmatli Umidaxon Uz kanali kuzatuvchilari. Men sumni oldindagi magazinlarni yanına geldim. Bilasizlar, bu yerdan har doim sizlarga faqat bitta magazinni obzor etaman. Bu ham bo'lsa Venice bijuteriya magazini bo'ladi. Venice bijuteriya magazinida esa katta aksiyalar boshlanibdi. Venice bijuteriya magazinini ochib kelaman deydigan bo'lsangizlar, ipoteka bankdan Dehqon bozor tomonga o'tib ketaverishlaringizda ish yerda пешеходlarni o'tadigan xoti bor. Ana shu пешеходdan o'tganlaringizdan so'ng tomona, o'ng tomona aylanasizlar. Bu yerda esa shuning do'konlar bor. Do'konlarning orasida 4-magazin bu. Venice bijuteriya и 1001 aroma shu magazinga tegishli va Venice bijuteriya shu yerda joylashgan. Oldinda esa faqat bir dona suv sotib o'tiradigan yer bor. Shuni orientir olsangizlar ham bo'laveradi. Bu yerda yana холодильникlar, hamma narsalari turibdi, lekin yo'llar tirband. Aynan sizlar пешеходlarni yo'lidan o'tib bortirgan vaqtlaringizdan ham diqqatli va e'tiborli bo'lib o'tinglar, chunki dim движениyalar ko'p va Venice bijuteriyasi bugun sizlarga ajoyib aksiyalarni boshlaydi. Hammasi sizlarni go'zalliklaringizni yana go'zalliklaringizga go'zallik qo'shish uchun. Bu magazinga kirgan vaqtlaringizda bu yerda har doim sizlarga gullar obzor etib beradi, lekin bu Venice bijuteriyani asoschisi aynan Nasiba bo'ladi va bugun Nasiba sizlarni efirlaringizda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi Sog'liqlaringiz keldingizmi? yaxshimi? Nima ishlarni boshladingiz? Sizni podpischiklaringiz uchun zo'r skidkalar e'lon etdik. Hamma vaqtim ko'p so'rar edilar. Ular so'ragan, bayram munosabati bilan, o'qituvchilar bayram munosabati bilan podarka zo'r etib skidka e'lon etdik. Shuning uchun sizni chaqirdik Umid aka. Shu yerda ko'rib turgan 5 donasi bilan hamma narsasi bilan bo'lgan 250 ming so'mdan sotilgan brasletlari bilan brasletsiz oltin rangdagi probali vajlarimizni hammasini sizni podpischiklaringiz uchun 100 ming so'mdan skidkaga qo'yib berdim Umid aka. 100 ming? Gelib 100 ming so'm hamma narsasi bilan. Bir dona vaji 25 ming so'mdan tushadi. Ishlatib brasletlari bilan yana bakinskiy brilliantlar bilan bir xil ishlangan naborlarimizni hammasini 100 ming so'mdan kelib xarid etishlari mumkin. Zo'rku. Turlari dim ko'p, bera chiqman turlari ham bor. Hammani qo'lina to'g'ri keladigan razmerlari bor. Vibrimiz dim ko'p, gasalar bo'ldi, ko'rsatib, tushuntirib beraveramiz. To'ya deymilar, gundalika deymilar, visolkalisi kerakmi, nежныйsi kerakmi, turlari dim ko'p. Umidaxon kanalidan keldik desalar bo'ldi, hammaga bir xil narxda 100 ming so'mdan beramiz. Umid aka, yana sizni podpischiklaringiz uchun eng zo'r bo'lib turgan hozir trend chiqqan setlarimizni ham skidkaga qo'yib berdik. 100 ming so'mdan sotilib turgan setlarni hammasi кожаный original variantdagi setlarni hammasi 50 ming so'mdan kelib xarid etishlari mumkin. Shu choco svet hozir moda chiqqan, shu seri svet ham oxirgi marta moda chiqdi. Bordovilar ham har xillaridan bor. Maktab osaman desalar oqlar ham bor. O'qituvchilar uchun yana podarkam zo'r vaj. Korobkalarga qo'yib taxlab beramiz. To'ylar asamiz desalar ham ishini chopar setlarni hamma biladi. Bularni necha so'm sotilganini 150 ming so'm sotilgan setlar sizni podpischiklaringiz uchun 50 ming so'mdan kelib xarid etishlari mumkin. Kimini variant etib ham taxlab qo'ydim podpischilar uchun. Xohlasalar brasletiklari bilan birga 80 ming so'mdan xarid etishlari mumkin. 60 mingdan sotilgan brasletlar ham bizada skidkada 30 ming so'mdan xarid etishlari mumkin. Shunday xo'shaylari bor bularni ichida. Ina buni xo'shayligini qarang, ko'rsatib o'ting. Buni hamma biladi. Jasom sotilganini dim xo'shay bo'lib turadi. Крашеный браслет 30 ming so'mdan, hech yerda yo'q bunday narxda. Orqalari ham Pandora deb ishlangan. Buni har xil turlari bor. O'qituvchilar olsalar ham, opalarni olsalar ham 30 ming so'mdan hech yerda bermaydi. Brasletni o'zini ham отдельно aytib beraveramiz. Отдельный brasletini ham berasizlar shunday. Xohlasalar 30 ming so'mdan brasletlarini beramiz, xohlasalar seti bilan 80 ming so'mdan olsalar bo'ladi. Нежный lari, qorasi, sarisi, oqi, har xil turi bor, turi dim ko'p. Bu cho'partni ham, ina bu xiylarni bilasizlar, ina ichini qoshlari o'ynaydi, dim qo'shay qo'sha. Bu yerlar ham mesela лакирование etib ishlangan, eng zo'r variantini aytgan ko'pmi 50 ming so'mdan. Keyin Nasiba, qarang endi, shu setni yanida braslet qo'yibsiz-ku. Brasletini o'zgartirib bering desam, almashtirib berasizlarmi? Ava, xohlagan brasletlarini beraman. Bu yerda yo'q brasletlar ham bor. Eldilaridan qo'yaman, xohlaganlarini tanlab olaveradilar. Выбор imiz dim ko'p. Hammasi bu yerga sig'maydi. Bu yoqdan korzinkadan beramiz. Tanlab brasletini, setini o'zgartirib olaveradilar, xohlaganini aytib. Bu narsani dim zo'r aytdingiz. Nechun desa, hozir qizlarni bilasiz, chiqqanlarini do'lon gullarni nima olsam ekan deb yuradilar. Aynan shu braslet bilan setni olsa и подарка ham yoqadi, и bu ko'proq sovg'ani zo'rligini ham eslatib turadi. Ava. Yana sizlarga yana shunday narsalar arzonchilikda ekan. Umid aka, sizni подписчик laringiz eng yaxshi ko'radigan troslarimiz haqida so'zlaymiz endi. Bizada probali troslarimiz ham keldi. Shunday zo'r bo'lib turadi bular. 2 yil garantiyasi bor. Mana shunday заказной etib ishlatdik. Bularda hatto 585 probasi ham bor. Probalari bilan olib ketaveradilar, kelib ko'rib. Probasi Shunday ham bor deysizmi, Probasi Nasiba? ham bor. Oltinda bo'ladilar buni ko'rsalar. И qaraymaydi, dim zo'r vech. Proba urilgan 585 proba urdirib, sizni подписчик laringizdan ko'p so'radi. Shuning uchun заказной etib ishlatdik. Ham santimetrlari uzunlari keldi buni. Avval bo'lmagan 70 santimetrliklari keldi. Bo'yinda uzun bo'lib tushib tursin deydi, olib uchun keldi. Umid aka, давление brasletlar ham bor. Sizni подписчик laringizdan ko'p biladi buni. И garantiyali MPL5 deb o'yib yozilgan. Мужской laridan ham keldi bu, akalarinami, erlarinami подарка olsalar, yana magnitlari yopishadi. Eng zo'rlari keldi, заказ a keldi bular. Размер lar ham katta, er odamlar ham to'g'ri keladi. Keyin ishining aralash xillaridan ham keldi turlari и jannatim onam deganidan ham keldi. Buni ham dim ko'p kutadilar. Bu yerda yo'q выбор larimizdan ham bor. Bularni ham sizni подписчик laringiz uchun zo'r bahoda 75 ming so'mdan qo'yib beramiz. 75 ga tushirдingizlar endi. 75 ga qo'ydim. Yana marzanlatibsizlar-ku. Sizni Oldinlari. подписчик laringiz uchun zo'r baho deb beraman. Umidaxondan keldik desalar bo'ldi. Yana eng Boshqalara zo'r yo'q uning baho. yeri- Garantiyali, originali. Мужской ham bor ekan, yana dadajonlaringiz uchun. Keyin bu yerda jannatim onamdan заказ etibsizlar yana. Ava, bor Jannatim заказ ga keldi. Jannatim otam ham bo'ladimi? Xudo Agar заказ xohlasa, etsalar. Ava, endigi 10-chi safara. Qora braslet qo'yib berasizlarmi uni? Ava, qora qo'yib Xohlaganday. beramiz. Xohlaganini aytib beramiz. Qoradan выбор lari dim ko'p, bu yerda chiqmaganlaridan dim ko'p. Kelsalar ko'rsatib beramiz. Umid aka, bizani do'konimizda yana ham yangilik, kumushlar ham qo'ydik biza. Bu kumush hech yerdan topilmaydi. Итальянский kumush 925 proba o'yib yozilgan. Местный emas, ko'chadagilar bilan solishtirib ko'rib olaveradilar. Bularning качество si oq oltindan farqi yo'q. Shu darajada eng качественный kumush, zo'rlarini aytganmiz. Bizlar har hafta keladi kumushlar, kelib olsalar bo'ladi. O'qituvchilarni yig'nalishib turib подарка olamiz desalar ham eng zo'r подарок bu. Keyin menda yuzuklarimiz ham bor aka. Yuzuklar ham dim zo'r chiqadi. Hammasi итальянский, местный yo'q. Qaraymaydi, hech nima etmaydi, garantiyasi bor. Probalari urilgan, korobkalar ham solib beramiz. И ulug'roq размер lar ham bor, kichikroqlar ham bor. 70 ming so'mdan boshlanadi bular narxi chiqib. Grammini o'lchab tarazida keyin chiqarib beramiz. Kelaveradilar, baholar ham zo'r, и modalarini ham zo'rlaridan kelgan. Kumushlarni zo'r aytdingiz, har doim so'raradilar. Ina Venus bijuteriyada kumushlarni dim ko'p aytibdilar. Yuzuklarga qaranglar, нежный ekan ina. Garantiyasi bor, Garantiyasi bor, qoraymidi, hech nima bo'lmaydi. Eng zo'r kumush akka qo'yibmiz. Zargarlarga ko'rsatib, tekshirtirib keyin olaveradilar. Xatorimizda hech yerda yo'q, bizani bozorda ham hech yerda yo'q bu. Bemalol qo'rqmang, ko'rsatib olaveradilar shuncha. Zo'r aytdingiz. O'qituvchilar ham moslab ishini qo'sha жемчуг lar ham keldi. Bularni qarang. Shunday zo'rlari kelgan. Bular dim boshqacha bular. Yaqindan ko'rsalar, kameramni qo'shaylikini yetirib berib bilmaydi. И oq oltin moda bo'lgan hozir biladilar hamma. Чистый oq oltin o'xshaydi, buni qarang, farqi yo'q. Qaraymidam, sinmaydam, dim zo'rlari kelgan. O'zidan xushroq narsalarni aytganсizlar. Shu talaba qarab akkab ko'paytirib turibmizdan do'konda vajlar. Hali bu yerga sig'may turibdi. Brasletlari, цепочка lar ham bor. Выбор imiz dim ko'p kelgan. Qizil qoshli yaxshi ko'raman deydiganlar ina alohida ina. Pandora Shuni новинка si bu, toza chiqdi bu xili. Dim нежный ekan. Dim zo'r bo'lib turadi ava. Yana kumushda. И kumushda. Bularni klonlari bor, ina bunda цепочка lar o'tirib beramiz. Bu yerga sig'maydi deb shuni ayttirib taxlab qo'yibmiz-da. Kelsalar bir osib ko'rsalar biladilar. Ina bu розовый qosh ham dim moda chiqdi bu yil. Dim xo'shay bo'lib turadi. И pullar ham dim qimmat chiqmaydi. Umidaxondan kelsalar arzon. Umidaxondan kelsalar zo'r bahoda aytib, grammini 55 ming so'mdan aytib beramiz. Aytib o'taman, qo'rqinma, hamma yerda arzon aytib qo'yibman. Chunki местный emas, итальянский kumush. Sizdan keluvchi 55 ming so'm, boshqalar 65 dan sotib turibmiz. Kelaversizlar. Umidaxondan keldik desalar bo'ldi, o'lchab beramiz. Bu yon tarafda вечерний sirg'alarimiz ham bor. Bu yerdagilar narxi 20 ming so'mdan boshlanadi, 30 ming so'mdan davom etadi. To'ylar uchun bir narx qo'ysalar, ko'ylaklardan moslab osib ketaveradilar. Har xil выбор larimiz bor. Жемчуг deysizlarmi, висюлька li, змейка li deysizlarmi? Выбор larimiz dim ko'p. Bu yon tarafda esa oltini bilan bir-bir ishlangan bular ham проба si bor sirg'alarimiz bor. Suvda ham hech nima bo'lmaydi. 2 yil quloqlarini olmay osishlari mumkin. Umuman rangi o'zgarmaydi. Выбор larimiz dim ko'p. Oltindan farqlamay osaveradilar. 40 ming so'mdan bularning narxini ham aytib o'tay. 40 ming so'mdan 65 ming so'mdan chiqadi. Baholarni yozib qo'yibmiz. Зато hazatib 2 yillab osaveradilar. O'qituvchilar uchun ham dim xo'sh жемчуг larimdan ko'pman. Bu yerda yo'qlar ham bor buni. Biza savatdan ko'rsatib beramiz, dim xo'sh выбор lari bor. Umid aka, bu yon tarafda ham нежный цепочка larimiz, brasletlarimiz bor. Выбор larimiz dim ko'p, yosh qizlar uchun boshlanadi. Цепочка lar ham dim zo'r скидка ga qo'yganmiz. 30 ming so'mdan shunday zo'rlari bor. И 2 yil garantiyali karamidon xillaridan akka ko'pmiz. Umidaxondan keldik desalar bo'ldi. Ochib ko'rsatamiz. Выбор larimiz dim ko'p. Bularingiz ham oqarmaydi oxiri. Oqarmaydi, garantiyali 30 mingdan boshlanadi boshlanishi. Har xillari bor. Shu moda chiqqan oltini bilan bir xil Van Cleeflarimiz ham bor. Necha so'm hozir? Van Cleefni qarang, цепочка si 30 ming so'm. Набор iga ham buni uydabga sizga ko'rsatib o'tmabman. Bir набор i sirg'asi, цепочка si, brasletlari bilan birga hozir olib beringlar qizlar. 50 ming so'mdan zo'r скидка ga qo'yib qo'yibmiz. Набор inimi? Набор ini ina hozir ko'rsatib o'taman sizga. Keling hadi. Qarang Umidabga. Ishlab bloki bilan turibdi bular. Oqi, sarisi, qorasi hammasini dim zo'r скидка etganman. Qarang, isirg'asi, цепочка si, braslet, uzuklari bilan 50 ming so'mdan turibdi. 10 ming so'mdan tushadi buni bir danasini agar hisoblab ko'rsalar. Sariq xillar ham bor, yana пачка lab turibdi. Kelaveradilar, ochib-ochib beraveramiz. Dim modada. Скидка da ham набор larimiz dim ko'p Umidabga. Sarisidan ham bor. Bularni bu yana chiqarib qo'yamiz, kelib so'raydilar, beramiz. Izlarimizni Instagramda ham reklama etganmiz bularni. Mana bilsangizlar, avval faqat bo'yni bilan sirg'asi или bo'yni bilan braslet edi, 60 ming so'm edi o'xshaydi. Ava. Lekin Bu hozir safar endi hamma jin 50 ming etib qo'yibman. arzonlatib beribdilar aynan. Yana har xilisi bor ekan bu yerda. Oqi, qorasi, sarisi kelib подарка ham dim zo'r, o'zlarini ham osmaqa dim zo'r, qaraymaydi и garantiyali vech. Chiqqanlaringizga подарка olasizlarmi, xullas o'zlaringiz olasizlarmi? Hozirgi трендовый narsa. Yana Venus bijuteriyada bular endi arzonlab ketdi ekan. Do'konimizda мужской setlarimiz ham bor. Buni выбор lari dim ko'p ko'rsatib o'tasiz. Parlar hamga мужской setlarimiz bizada 100 ming so'mdan boshlanadi. Garantiyalarini kelamiz. 100 ming so'mdan 300 ming, 400 ming, 500 ming выбор imiz dim ko'p. Keyin ular ham moslab коробка dokumentlarimiz ham bor xohlovchilar uchun. Keyin shuna парный setlarimiz ham bor. Casio deymilar, Rolex deymilar, keyin Rimellilarimiz ham bor. Dim zo'r. Hozir парный setlar moda bo'lgan. Ene, har xillari bor, выбор lari ko'rsatib o'ting. Narxlarini ham zo'r скидка da qo'yibmiz. 2 setni 260 ming so'm olishlari mumkin kelib, и коробка lari bilan taxlab beramiz. Выбор larni turi dim ko'p. Доставка ham aytib berasizlarmi? Доставка ham aytib beramiz. Telefon nomer qoldirsangiz bo'ldi, доставка chiqaramiz. Bu tarafda ham bizada ochilmagan цепочка larimiz как оптовый narxda ishlab taxlab qo'yibmiz. Оптом chilar kelib buni sotish ham oladilar. Ishini xo'sha hajanalarnikilar bor, bilasizmi, lozim moda bo'lgan. Hajdanakka osadilar. Uzun bo'lib turadi. Keyin oltin цвет dagilar ham bor, именно жемчуг larimiz ham bor. Набор lar kumush rangdagilar. Ina bu qarang, shamdim змейка moda bo'lgan. И narxlari zo'r arzon narxda turibdi. Kelib xarid etishlari mumkin. Keyin mening ko'z munjiqlilarimiz ham bor. Bu yerda ochilgan, ochilmagan bular. Bular ham moda bo'lib turibdi. Bularni brasletlari ham bor. Hopping firmaniki. И narxi dim arzon turibdi. 55 ming so'mdan turibdi bular bizada. Зато garantiyasi bor. Проба olib, jining проба lar ham ko'rsanib turibdi. Dim zo'r bo'lib turadi. Brasletlari bilan olib bossalar, oxirgi marta modaga kirgan. Kelsalar, bu yondan emas, bu yon tarafdan ham ko'rsatib beraveramiz ochilmaganlarini. Kelib aytsalar bo'ldi. Do'konimizni kiraverish o'ng tarafida bizada zo'r заколка larimiz ham bor. Bularni zo'r скидка bahoda qo'yibmiz. 20 ming so'mdan ham ishining xush chiroylarini kelib to'ylara тылка lar bilan har xil ranglatib ishlatganmiz. Dim zo'r bo'lib turadi. Yaxshi ko'rib olib turibdilar. Keyin shuning chiyali заколка larimiz ham moda bo'lgan. Bularning ham narxlarini zo'r arzon baholarda qo'yibmiz. Kelishlari mumkin. Mening xo'sh kapalaklilarimiz ham bor. Bularning narxini sizga 30 ming so'mdan aytib beraman подписчик laringiz uchun. Dim xo'shaylariga ham to'ylar uchun albatta заколка lar sochlarimda xo'shay bo'lib turadi. И детский qizlarimiz uchun ham dim zo'r заколка larga ham shu durishi 3 tanasi 15 ming so'mdan ishlab chiqarishamiz. Albatta корейский zo'rlaridan kelgan. Keyin do'konimizni bu yon tarafida, chap tarafida kirgan vaqtlarida ободок larimiz bor. Ободок larning baholari dim zo'r. 20 ming so'mdan boshlanadi. Ishining zo'r корейский original variantdagi ободок larimiz 20 ming so'mdan boshlanadi. Keyin esa mini ободок larimiz bor. Dim xo'shaylariga ham bularning ranglari dim ko'p. Bular 40 ming so'mdan. Sizni подписчик laringiz uchun hammasi заводской, корейский, Jewelry firmani ободок lari 40 ming so'mdan xarid etishlari mumkin. Ishlab chiqarish narsa yo'q bizada. Kir mashinada qilib yursalar ham bo'laveradi, inang. Qoshlari Ободок ni kir tushib mashinada qolmaydi. qilib ham yo'q Dim bular. zo'ri bu. Originalda yanida qoshlari tushmaydi uni, eng zo'ri. Dim xo'sh ободок. 20 ming so'mdan 40 ming so'mdan davom etadi. Выбор lari dim ko'p kelgan. Gelinlarni bir dona shu ободок Shular 20 ming so'm, shular inang 20 ming so'm. Selen ободок lari, o'qishlari assalar ham uyda agar sochlarini yig'nab yuramiz desalar ham dim zo'r. Цвет lari bor bularni, бежевый, коричневый, oq, har xil ranglari bor. И shu трендовый ободок larimiz ham 20 ming so'm bizada. Christian Diorlar, Miu Miular eng zo'r baholarda qo'yibmiz. Ina qarang, shu бордовый dim modaga chiqqan бордовый ободок imiz ham 20 ming so'mdan kelib xarid etishlari mumkin. Keyin sizlarga ina shuning savatda qo'yibmiz, to'ldirib qo'yibmiz. 30 ming so'mlik цепочка larni ishlattirib, savatdan olib ko'rsataveramiz. Выбор lari dim ko'p kelgan, сердечка lari, ina крашеный qo'shilganlari, змейка lar ham kelgan, dim xo'shaylari kelgan. Savatdan olib beraveramiz. Ina shular moda bo'lib turibdi-ku, ina shular 30 ming so'mdan aytib qo'yibmiz. Shu savatimizni hammasi скидка da 30 ming so'mdan. Bu yoqda esa brasletlarimiz ham hammasi 30 ming so'mdan. Ina крашеный larni ko'rsatib o'ting, dim zo'r bahoda aytib qo'yibmiz. Original firmaniki. O'zidan ulg'ayib, o'zidan kichayadi. И zo'r brendli ishini Messikalar ham 30 ming so'mdan aytib qo'yibmiz Umidatga. Kelsalar olib, bersilang. Kelsalar olib ko'rsataveramiz. Bularni bu yoqda qo'yibmiz. Отдельно bu yoqda taxlab qo'yibmiz. Ishlatib savatdan olib beramiz, saylab olaveradilar. Shunda kelgan vaqtlarida savatda Ava, deb so'rashi savatda kerak. 30 ming so'mliklarni ko'rsating desalar bo'ldi, olib beramiz. Umidatga bu yon tarafda ham dim ko'p набор larimiz bor, dim xo'shaylariga ham, bu yerdagilar ham oxirgi oltin moda bo'lganlariga ham, masalan, yana Van Cleeflarimiz bor. Ishlon narxi 4 vaji bilan 85 ming so'm скидка da. Ning крашеный larimiz bor. Крашеный ham oltin oxirgi marta moda bo'lgan, hamma vaji bilan 5 vaji bilan 85 ming so'm скидка ga qo'yganmiz. Ibon dim qo'shib bo'lib turadi. Buni ham biladilar. Buni ham 5 vaji bilan 65 ming so'm скидка ga qo'yganmiz. Kelaveradilar. Keyin bu yon tarafda esa Umidabga har xil bular проба li, ya'ni ko'rsatib o'tgan цепочка larimizni набор laridan ham kelgan. Bu yerda hozir 4 xili bor, lekin выбор i dim ko'p. Isirg'a uzukli xillari bor, kelaveradilar. Keyin shu bagetlar ham oltini moda bo'lgan oxirgi marta biladilar. Bularni ham zo'r скидка 85 ming so'mdan qo'yibman. И bu шарик ni ham скидка qo'yib qo'yibman. O'zi do'konda hamma скидка da 65 ming so'mdan kelib xarid etishlari mumkin. Dim zo'r bo'lib turadi. И bu крашеный ni hamma biladi. Oltindan umuman farqi yo'q, и dim zo'r. Hamma размер lari bor. Bular 75 ming so'mdan. И bu gurment ham moda bo'lgan. Bu нежный xil oxirgi marta moda bo'lgani eng zo'ri. Buni ham 85 ming so'mdan xarid etishlari mumkin kelib. Bu yerda bo'yni bilan sirg'asi bor. Bo'yni, sirg'asi, цепочка si, кулон i 4 vaji bilan 4 Umidatga. vajimi? Ava. И shu oynamni teyi, oynamdan bir ko'rsatib o'ting. Oynamni teyi 5 qator komplekt, 5 qator teyinda har xillari bor, выбор lari 60 mingdan boshlanadi, 150 ming so'mdan davom etadi. Ululi, kichili, и firmasidan qarab. Kumush rangli ham набор larimiz dim ko'p. Umidaxondan keldik desalar bo'ldi. Hammaga zo'r скидка narxlarda taxlab beraveramiz. Do'konda o'zim soat 9 dan 6 ga bo'laman. Umidaxondan keldim deb yonima kelsalar bo'ldi. Zo'r narxlarda aytib beraman. Hammani Venus Pochtera magazinimizda kutamiz.